Assalomu alaykum. Bizni muntazam kuzatib borayotgan aziz obunachilar va yurtdoshlar va YouTube ishqibozlari. Bugungi videomizda mototsikllar haqida bo'ladi. Bu mototsikllar haqida qisqacha ma'lumotga egaman. Telefon nomerlariga telefon qilib, egalaridan to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Unda boshladik. Bu mototsiklimiz Kawasaki Z800 modeli bo'lib, 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani 17 000 km. Immersiya sistemasiga ega ABS. Bu mototsiklimiz tuning qilingan, balonlari yangi. Bu mototsikl Toshkent shahrida. Ekrandagi nomeriga telefon qilib bemalol ma'lumot olishingiz mumkin. Kawasaki kompaniyasidan yana bitta yangi 2020-yilda ishlab chiqarilgan elektro mototsikl. Hali yurmagan. Tezligi soatiga 100-110 km. Bitta zaryadi bilan 80-100 km yuradi. Zaryadchasi 6-7 soatda to'ladi. Yoqilg'isi 100% elektr. Har xil rangidan bor. Buni narxiga keladigan bo'lsak, 2400 dollardan varianti bor. Boshida 1000 dollar, keyingi 12 oy davomida 200 dollardan to'lab borish shart bilan. Keyingi 4 g'ildirakli Motech 125 sm mototsiklimiz. Bu mototsiklimiz 2017-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani 365 km. Namangan shahrida. Keyingisi Dnepr MT11 markali mototsiklimiz. Bu mototsiklimiz 1988-yilda ishlab chiqarilgan. Texnik holati yaxshi. Andijon shahridan. Bu Yava 350 mototsiklimiz. Bu mototsiklimiz 1990-yilda ishlab chiqarilgan. Hozirgi holati juda yaxshi. Telefon nomeriga telefon qilib to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bahosi 7 million so'm, kami bor. Bu mototsiklimiz 1987-yilda ishlab chiqarilgan. Holati yaxshi. Egalariga telefon qilib kelishlaringiz mumkin. Telefon nomeri ekraningizda. Bahosiga keladigan bo'lsak, 1.5 million so'm. Qo'shko'prik tumanida. Vashot mototsiklimiz 1990-yilda ishlab chiqarilgan. Holati idealli. Dokumenti bor. Radnoy kraska. Qo'shtepa tumanida. Bahosi 2.5 million so'm. Keyingisi ham Vashot mototsiklimiz 1991-yilda ishlab chiqarilgan. Hamma joyi radnoy. Texnik pasporti yo'q. Hech qanday aybi yo'q. Ikkinchi qo'l, Navoiy shahridan. Bahosi 4 million so'm, kami bor. Telefon nomeri ekraningizda turibdi. Ish Planeta 3 mototsiklimiz 1980-yilda ishlab chiqarilgan. Toza remont bo'lgan. Hamma joyi yangidek. Idealni. Buxoro shahridan. 3.5 million so'm bahosi. Ural mototsiklimiz 1976-yilda ishlab chiqarilgan. Holati idealni. Xarajati yo'q. Yuradi. Namangan shahridan. 5 million so'm, kami bor.